Şunisi do'stimiz Mao Yambo, biz 50 saylik Yambo deb atiladi. Mao Yambo bilan Mao'ni ekepti. Bu qarashda qarsanglar eski tümiga o'xshaydi, lekin bundan burun shu pulning o'rnida ishlagan narsa hozirmi qimmati uncholar tuvanmi emas. Avval biz mana ko'rib, hamda jinkan deb hisobladik. Yana bir guangpuyi bilan buning ilmitlarini o'lchab baqili. Ko'pincha shunda Yambolar ayni vaqtda jolar quyilgan. Hozirgi zamondami jolari, yalg'onlari, saxtalari quyilyotdi. Kumushga, nikelni, qo'g'ishni bu bir narsalarni aralashtirib, ba'zilarining qitatiga kumushmi chiqmaydigan quyib, situatda xiyonalik ustalar yasaydi jolarni. Bu bozorlarda necha ko'ydan eqib yuryapti. Nurg'un odamlar avatidi mana narsani. Lekin ming odamning orasidan birsi haqiqisi chiqib qoldi ancha-muncha. Amanda narsalarni olib qolsa, olma. Menga hozir kelgan xaridorimiz o'z chiqishni xohlamadi. Menga 60 ming so'm baho qo'ydi. Men 40 ming so'mga olay dedim. Yili kelishib qolsak ya 50 ming so'mga ya 40 ming so'mga olib qolaman degan qandaymizga biz savdoga olgan ekan foydasiga. Agar shuningdan ortiq ola olmayman deydiganlar bo'lsanglar, jing bo'lgan ekan jinglikni sizlar o'zinglar jazmlashtirib kelib oldiganlar bo'lib qolsanglar, olsanglar bo'ladi. Avval bir o'lchab baqaylik, ha. Qaranglar, hozir buning Mao sirtqi yuzida, old yuzida 96% kumush chiqdi. 96% kumush. Undan keyin 2% mis bor. Undan boshqa qo'g'ishon, nobili degandek mana minerallar bor. Demak, haqiqiy kumush mal. Undan keyin Mao osti qismi bilan ust qisminingki ba'zilarining kumush o'xshash bo'lmaydi. Masalan, osti qismi qo'ygan vaqtimizda ayni vaqt qilganda hozirgi texnik yo'q, yaxshi qiliblar bo'lmag'achqa, buni shu tumi qilgan paytlar quyib olgan. Shuningga qaranglar, ostininki 48% kumush. Undan keyin temir bor, temirning elementi bor. Demak, Mao haqiqiy kona mahsulot. Yengillar qanday bo'ldi desanglar, yengisi biroq tumi yoki biroq kumush Mao burunqidek saplashtiradigan, burunida saplashtiradigan texnikalar yo'q. Kona texnika bo'yicha qilgan narsa. Andan keyin Mao bu Yambomi hozir bozorda puli unchalar bek tuvan emas. Qaranglar. 96% kumush AG degani kumush 96%. Andan keyin CO degan miski vakillik qiladi. Mis bilan kumush bor degan gap. Demak, Mao nimaninki Yamboningki amaliy avvali haqiqisi deb bilamiz. Andan keyin nurg'un do'stlar Mao apparatni xato tushunyapsizlar. Bu apparat koni asar atiqlarni tekshirgan bilan koni ekan yo yangi ekan deb berolmaydi. Buni maxsus kasbiy odamlar biladi. Koni yangilikini maxsus kasbiy odamlar ayiradi. Bu faqat mashinasininki nima materialdan ishlanganini deb beraydi. Nurg'un do'stlarimiz uchun qildilar, ash apparatni olgan bo'lsam deb. Bu apparatni ilib siz Mao konga Mao yangi deb bermaydi. Menga shunday fikr qildi-ku. Bu faqat ilmentni o'lchaydi. 34 xil ilment mineralniy modda va metal moddalarini o'lchab beradigan apparat. Shuningga apparatning gapi turib tursin, qo'linglarda menda Yambo manodek haqiqiy narsa bor bo'lib qolsa, udul menga bilan xabarlashsanglar bo'ladi. Olamiz, sotamiz. Oladiganlar uchun qilsanglar bo'ladi, sotadiganlar uchun qilsanglar bo'ladi. Biz savdoga bo'lgandan keyin 5 kun olsak 6 kun sotamiz yo 7 kun sotamiz. Pulga ehtiyoj bor do'stlar bo'lsanglar, sotsanglar bo'ldi. Pulga ehtiyojinglar bo'lmasa, saqlab qo'ysanglar, keyin yana qimmati ishishi mumkin. Chunki bozorda nima oz bo'lsa, shu bag'an sir pul oladi degan gap. Metort havaskorlari, shunda nima havaskorlari do'yini qo'shilib, inkas rayoniga qo'lga tashlar bilan bunday narsalar bo'lsa, avat qo'ysanglar bo'ldi.